Hozir men sizlarga buni ochib beraman. Ochib qo'yib beraman. Qo'limga qo'yib ko'rsataman. Namlantiruvchisi ham ichida ekan. Rosa yoqdi, zo'r narsa ekan. Qaranglar, qizlar, effektini. Nomiga qo'ysa ham zo'r nima bilinar ekan. Qaranglar. Hidi ham вообще zo'r. Qizlar, qaranglar. Effektini olinglar. Aytganlaridek, maqtagandek bor narsa ekan, zo'r ekan. Hammanglarga tavsiya qilaman.